Ulamolar aytadiki, oddiy odamning vazifasi, u olim emas, bir taqvoni da'vo qilayotgan yo'q, u bir piri komil emas, u hech kim emas. Oddiy odam, oddiy mu'min musulmon odamni bir kunlik vazifasi bir para Qur'on o'qish bo'lishi kerak. Oddiy odam bir kunda bir para Qur'on o'qish kerak. Hech bo'lmasa bir para Qur'on o'qish kerak. Shuni vazifa qiling. Bir kunda bir para Qur'on o'qing. Bir soat vaqt ketar bir para Qur'on o'qishga. Bir oyda 30 para bo'lib bir xatm bo'ladi. Mu'minlar shunday kimsalarki, shunday insonlarki ular Allohning kitobini o'qiydilar, tilovat qiladilar. Va aqomus solata namozi to'liq ado qiladilar, komil. Faqat juma kelib qo'yib bo'ldi, keyingi juma kelamiz demaydi ular. Ko'p mana shu namoz jumada odamlarni ko'p besh vaqt namoz o'qimas ekan-a? Shunaqalar bormi ichingizda? Besh vaqt namoz o'qiydi, faqat juma o'qiydiganlar bor-a? Bu xato, birodarlar, bu xato bu. Bu dunyodagi eng katta xato. Bundan katta xato yo'q. Hayotingizda ko'p xatolar qilgandirsiz. Ko'p yomon ishlar qilgandirsiz. Lekin bu xatoni oldi sizni qilgan ishlaringiz hech narsa emas. Jumaga kelib, yanagi jumagacha namoz o'qimaslik bu dunyodagi eng katta xato bo'ladi. Alloh taolo 5 vaqt namozni buyurgan. U ro'zaga o'xshatib, zakotga o'xshatib, hajga o'xshatib Alloh taolo bir farishtani yuborib vahiy qilib, Qur'on oyatini nozil qilib qo'ymadi. Namozni Alloh taolo o'zini huzuriga chaqirdi. Sidratul Muntahaga chaqirdi. Alloh taolo chaqirdi payg'ambarimizni. Robbimizning huzuriga borganda seni va seni ummatlaringa 5 vaqt namozni farz qildim dedi Alloh taolo. Ulug' zot, buyuk zot buyurdi buni. Ulug'larni, buyuklarni, kattalarni aytganini qilmasa nima bo'ladi? Yomon bo'ladi. Kattalarni aytganini qilmay ko'ring nima bo'ladi? Yomon bo'ladi. Buni eng katta zot, undan boshqa katta zot yo'q bo'lgan zot buyurgan bu ishni. Eng ulug'larning ulug'i bo'lgan, olamlarning Robbisi buyurgan bu ishni. Buni qilmasangiz yomon bo'ladi, birodar. Yomon bo'ladi. Omonat yetkazayapman, Alloh uchun aytayapman, 5 vaqt namoz o'qing. Jumaga kelib bo'ldi demang. Ishim bor. Ish hammada bor. Ish hammada bor, hammadan qoladi bu ish. Bu dunyo kimga vafo qildi? Kimga vafo qildi? Shu ishlab pul topganingiz kimga vafo qilgan bu dunyo? Ayting, bir palonchiga vafo qilgan bu dunyo deng qani? Bir qorin degan noinsof bo'lgan ekan, iymonsiz kofir bo'lgan ekan. Qorin Qur'onda keladi-yu, bilasizlar. Qorindan oldin ham unaqa boy bo'lmagan ekan. U bu hozirgi bilgiyetsiz palonchi pistonchilari holva ekan. Unaqa boy umuman bo'lmagan ekan undan oldin. Hayotda bu dunyo yaralibdiki, qorindagi boy kelmagan ekan qoringacha. Qiyomatgacha ham qoringa o'xshagan boy yana kelmas ekan. Qorincha puli bor odam kelmas ekan dunyoga. Unaqa boy bo'lmas ekan. Nima bo'ldi shuni dunyosi? O'sha dunyosi sababli tug'yonga ketib Alloh taolo dunyosiga qo'shib yerga yutqizdi. Yer yutdi uni. Shumi dunyoni qilgan ishi? Siz ishlaganingizdan keyin topganingiz nima shuni beradimi sizga? Nima beradi? Besh vaqt namoz o'qing. Mo'min odam kim bo'ladi desa, mo'min Qur'on tilovat qiladi. Mo'min Qur'on tilovat qiladi. Mo'min namozini mukammal ado qiladi. Hammasini o'qing. Va anfaqu mimma razaqnahum sirran va alaniyatan. Mo'min odam Alloh unga rizq qilib bergan narsalardan maxfi ham, oshkora ham infoq ihson qiladi. Yarjuna tijaratan lan tabur. Bu odamlar dedi, mana shu yuqoridagi aytilgan shunaqa sifatiga ega bo'lgan odamlar dedi. Hech ham kasod bo'lmaydigan tijoratdan umidvor dedi. Hech ham kasod bo'lmaydigan tijoratni ushlabdilar dedi. Ularning biznesi hech qachon o'lmaydi. Ular faqat foydali. Shu narsa bormi bizda? Qur'on tilovat qilyapmizmi? Namozlarimizni mukammal vaqtida, o'rnida ado qilyapmizmi? Alloh bizga rizq qilib bergan narsadan oshkora ham, maxfi ham Alloh yo'lida infoq ihson qilyapmizmi? Ana shu odam chin mu'min odam, gap yo'q. Bu odam deydi, Alloh taoloning o'zi aytadi, bu odamlar deydi, bu insonlar deydi, hech ham kasodga uchramaydigan tijoratni tutibdi deydi. Ularning biznesi hech qachon kasod bo'lmaydi. Ular bu dunyoda ham yutuqda, oxiratda ham yutuqda, Robbisini jannatga kiradi, Robbisini jamolini ko'radi.
ularga azob yo'q, ularga uqubat yo'q, ularga hisob yo'q, ularga mashaqqat yo'q. Chunki ular hammasini to'g'rilab qo'ygan, qilish kerak bo'lgan ishni hammasini qilib qo'ygan. Hazrat Navoiy aytadilar: "Ey Navoiy, jahl ila o'lmak qatib ishdir, valichun kamoli ma'rifat kasb o'ldi, ne nuqson o'lim." O'lim desa cho'chib ketamiz-a? O'lim desa qo'rqib ketamiz-a? O'lim bu cho'chiydigan narsa emas. O'lim bu qo'rqadigan narsa emas. O'lim hech ham xavfli narsa emas. Ey Navoiy deb Hazrat Navoiy butun xalqqa aytayapti. Ey odamlar degan. Jahl ila o'lmak qatib ishdir. Johil bo'lib o'lishlik qatib ishdir. Qur'onni o'qimasdan, namozni o'qimasdan, infoq ihson qilmasdan, Xudo buyurganini qilmasdan, Allohni qaytargandan qaytmasdan o'lishlik bu fojialik. Haqiqiy fojialik. Valichun kamoli ma'rifat kasb bo'ldi, ne nuqson o'lim. Lekin inson kamoli ma'rifatni kasb qilsa, o'limni nimasi nuqson?